Voy, eshak, qatdan topaman sizga shunaqa uchtasi bittada bountylarimizni. Akalarim, Chaqchiq Harunga yengilliklarimizdan biri. Mana o'sha trendda bo'layotgan klubnikali bountylarimiz uchtasi bittada. Sizlarga buni ich qizig'i, ich qizig'i. Bitta yeb ko'ringmi? Ha, bitta. Mana. Sizlarga hozir ochib ta'miga baho beraman, hozir ko'rasizlar. Oo. Buni qarang, ukam. Bay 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 bay. Bismillah. Juda ham zo'r ta'mi. Kelib yeb ko'rishinglarni tavsiya beraman. Bunaqa yangiliklar qilishdan hech qachon to'xtamaymiz. Mana san ham odamsan. Ko'ryapsizlar. Bunaqa yengilliklarimizdan hali ko'p keladi, xudo xohlasa. Chaqchuq hali yangilik qilishdan to'xtamaydi. Shokolad oyninglar minus bo'ldi.